Men o'zim anglamagan holda yoshlik paytimda ko'p azob bergani uchun qaynotamdan o'ch olishga harakat qilayotganimni sezib qoldim. Qaynotam bilan samimiy munosabatda bo'lishni xohlayman. Maslahat bering, iltimos. 40 kun mobaynida har kuni yarim soatdan vaqt ajratib o'zingizga har kuni yarim soatdan 40 kun mobaynida qaynotangizni bir dona bo'lsa ham yaxshi tomonini topib daftarga yozasiz. Qancha ko'p yozsangiz, shuncha yaxshi. Agar umuman topolmasangiz, bir dona bo'lsa ham topib yozing. Bir kun oldin yozganingiz qaytarilsa ham hech narsa qilmaydi. Ya'ni u narsaga e'tibor qaratmang. Muhimi har kuni bitta yaxshi xislatini va yaxshi sifatni, yaxshi fazilatini topib yozishga harakat qiling. O'shani toping. O'sha yaxshi tomonini topishga harakat qiling. 40 kun mobaynida topib yozganingizdan so'ng yana 40 kun mobaynida yozganlaringizni har kuni o'qing. Ya'ni har bir varoqni har kuni yana 40 kun mobaynida o'qing. Ikkalasi bo'lib 80 kun bo'ladi va 80 kun ichida nafrat yaxshi munosabatlarga o'tadi. Ya'ni mana bu ichki og'riqlar ketadi. Boshqa ko'z bilan qarashni o'rganasiz va nafrat sizni tark etadi.